Mashinani changini arttirib yuvib, kecha moyka qilishibdi. Ko'ramiz. Moyka qilingan holatda. Tiniq bo'lib qolibdi. Ko'yna aynaklarida gramcha dog'i yo'q mana. Ko'ryapsizlarmi, telefonimga olib. Laboylarni chiroyli qilib cho'tkib bo'pti. Ammo orqalarini ham qaranglar, chang yegan joyi yo'q. Cho'tkib bo'pti. Maza qilib. Oldiga o'tirsam ham bo'laveradi endi. Hamma mashinasini maqtangisi keladi. Men maqtanmayman-da, mashinam emas, sherigim. Просто moyka qilib chiroyli qilib qo'yganiga qo'ydim. Aysa go'zal bo'lib qolibdi mashina. Ukalar, joninglar sog' bo'lsin, tinch bo'linglar, Alloh omadinglarni bersin. Har doim kulib maza qilib yuringlar. Bizga kulgusiz yarashadi dunyo. Onasini emsang, qaranglar, 27 yoshimda uylanib, 5 oy yashab ajrashib ketdim. Onasini emsang. 30 yoshimda uylanib, 1 yil yashab ajrashib ketdim. Onasini emsang. Ana shuning ichida ham bitta o'g'lim bor, ichga kirgan. Ajoyib dunyo. Onasini emsin dunyo. Uylanmay yurib turibmiz. Maza qilib, kayf qilib yuribman xolos. Piva, aroq, kayf, nasha. Xohlasam qizlar bilan yuraman, xohlasam xohlaganimcha kayf. Ota yo'q. Kayf qilib yashab olay. Ertaga uylangandan keyin kayf qila olmay qolaman. Ichmay, chekmay, buyurami devargisi kelib ketadi odam.